Xudo xolasa tayinlagan faramza tayyor bo'ldi bo'ldi. O'zi hammasini ko'rsataman. To'g'rimizni bossanglar ko'z yonadi. Zloy panda bo'ldi, obichniy panda. To'g'rimizda ham ko'rinadi, ehtiyotligi hisoblangan. Tak ko'z yarki yonadi to'g'rimizda, ama obichniy. Qalay chiqqan o'zingizlar baho berasizlar. Bular yana spet zakaz bo'ldi yon taraflardan. O'shi yarkilashadi bu ham. Xirlashib, yarkilashib bo'ladi. Tak, faran ichi. Tanov chiqqan, xudo xolisa. Endi baba mayda juda kashaklari bo'ladi. Fari unga mo'jallanmagan. Tak, o'zini ko'rinishi xudo xolisa. Panda, lekin panda ham zo'r chiqarkan. To'g'rimiz. O'zingizlar ko'zini ichiga ahamiyat bersanglar, kamerada niskida ko'z bo'yonada qora chig'i bo'ladi-yu, xuddi shunaqa o'sha turganda ko'rinmaydi. Yonganda ko'rinadi. Ko'rasiz ham, pastida ham xuddi shunaqa. Qisqasi, bu spets zakaz bo'ldi. Spets zakazga qilib berdi u. Ya'ni iminoy bo'ldi. Mana chetlarini qarasizlarchi. O'sha bu vitsinga bu naqshani o'sha o'zining boksligida aslan mana shunaqa naqsh ko'p ishlatishadi. Mana bunaqa 6 ugulli. Ekan o'zigini brendligi o'sha panda to'rimizga ko'z yonadi. Bu o'sha o'zligini mashinalarga qilib berildi. I mana bu joyiga to'g'risi qanaqa naqsh qilishi bilmadi, o'shanga nima desa bo'ladi. Ni ham bu ishni qilib o'zigini o'zing boksligida qilingan svetodiodlardan olib mana shu narsa yasaldi. Bu endi yarkilashadi, kadrda bilmadim qanaqa ko'rinmoqda. Sezilayotgan bo'lsa kerak. Mana to'g'ridan ko'rinishi. Lekin haqiqatdan to'g'risi chiroyli chiqdi menimcha. Endi mayda juda kasaklar bo'ladi, usiz ilojisi yo'q. Palibomu bo'ladi. Kobra ham xudo xolisi chiqib ketgan edi, endi panda. Ya'ni o'zingizlarning qanaqadir brendingizlar yoki de qanaqadir o'zingizlarning shaxsiy narsangizlar bo'lsa, bersanglar, qilib beramiz o'shanga qarab qatidandir to'g'rimiz qilib beramiz. Misol uchun ikkita soqolimi, quloqimi, bitta bratan yozibdilar, tishimi, farqi любой narsa. Glavniysi logoyilarni yoki o'zingizlar xohlayotgan rysunkalarni bersanglar bo'ldi. Tak, kommentariyada ko'p nitsa bo'ladi. Atritsatsiyali yaxshi emas so'zlar, yomon narsalar bo'ldi, to'g'risi. Bo'ldi. Bu narsalar mashinaga tuning qilib qo'yiladi. Eksklyuzivni bo'lish uchun, chunki har bitta odam o'zini mashinasini patokda ajralib turishini xohlaydi. Misol uchun, mana orqa fari panda o'zligini logotipi, o'shanga biz bu narsani pad zakaz qilib berdik. Lekin ko'zini yonadigan qilib berdik. O'shanga sal bular qiyin bo'ladi. Uzoqdan ham ko'z ko'rinadi bo'ldi. Ko'zi yaxshi ko'rinadi. Tak, bu yoqda misol uchun qanaqadir kimgadir sovg'a qilsanglar yoki bermoqchi bo'lsanglar, bu yerga napislar ham yozib beramiz. Misol uchun atimini kimdandir yoki nimadir sovg'aga ham misol uchun qilsa bo'ladi. Biz zadniy poворотniklarga umuman temaymiz, ular radno holatida qoladi. Tak, men o'zini ko'rinishi uzoqdan, lekin realni ko'z bilan ko'rgan boshqacha, hozir telefon orqasida ko'rgan boshqacha chiqyapti. Nima bir yani xudo xolisa festivaldagi chiqib qolsanglar yoki ko'chada ko'rsanglar bitta o'zingizni ko'ra olasizlar. Xudo xolisa baho berasizlar. Ammo to'g'rimizni obichni o'zi yarkilashadigan qilardi. Endi bunga fon ham yarkilashadi, ikkin ko'z ham qo'shiladi. Ko'z qo'shilishini sababi to'g'rimiz bosilganligi bilinish uchun. Bu uzoqdan ko'zni olmaydi, lekin to'g'rimiz bosilgani bilinadi. Xudo xolisa srogodnosti ko'proq bo'ladi. Endi aslamnoy ko'pchilik kuyib qolsa-chi o'ke degan savollar bo'ladi. Kuyish palibomi bo'ladi, usiz ilojisi yo'q. Palibomi kuyish kerak qachondir ham, chunki bitta qildingiz vechni ketmaydi ishlama. Qachondir kuyadi, o'shaning hisobiga sirkulyatsiya uchun pul aylanadi. I vechni narsa qilinmaydi. Misol uchun 1000 botga biz filtr qo'yganimiz bilan 5 yil, 6 yil yetishi mumkin, mosh 1 oy yetishi mumkin, mosh 1 haftaga bilib bo'lmaydi u narsani. Biz 6 oy muddat beramiz hamma narsamizga. 6 oy beradi. Nimaga kam degan bo'lishingiz mumkin. Endi u yog'i xudo xolisa bizda ish qildirganingizdan keyin yo'q hammasini batafsil tushuntirib beramiz. Tak, aslanmo kengi remontlari uje arzonga tushadi. Ya'ni biz bitta remont qilib bergan narsamiz o'sha kundan boshlab yana dalishi 6 oy garantiyasi bilan o'tib ketadi. Ya'ni muddat tugab qolmaydi. Agar nobodo muddat tugaganda ham uje garantiya tugadi, misol uchun qilib bergan narsamiz kuyib qoldi, uni kelasilar qilib berilgan kun, misol uchun shu hozirgi kunda palon summa bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 1 sum bo'ladigan bo'lsa, o'sha kunda shu ishni 1 sum qotgan bo'lsa, sizlar 1 sum emas, uje
60 so'mmi yo 50 so'mmi shunaqa pul to'lanadi, ya'ni arzonroq qilib beriladi. I yana 6 oy garantiya ketadi dalish. Shuni hisobiga 6 oy garantiya beriladi. Qisqasi yana o'sha narsa, kimgadir sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz yoki o'zingizga qilmoqchi bo'lsangiz bo'ldi. Bemalol zakaz qilasizlar, lekin logotip baribir bizaniki yoziladi. Так, mana o'zini ko'rinishi. Bu polni qora mat bilan qilingan. Так, o'chirish holatini hozir harakat qilaman ko'rsatishga. Так. O'chu holatida qop qora bo'lib turadi. Tepamizda svetimiz bor, o'shaning hisobiga mantiqa ten beryapti, qana qilsa ten yo'qoladi, bilmadim. Uncha professional kamera ishlatib ko'rish kerak, bu narsalar yarkiydi, to'rtta yo'q qo'yganmiz. Qisqasi, faramza tayyor bo'ldi, inshaalloh mashinaga taqishgandan keyin ham bitta video obzor bo'lsa kerak, xudo xolasa. Inshaalloh farani ertaga chiqaramiz.